comédien, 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 hammaga assalomu alaykum, avvalambor xush kelibsizlar sevimli telekanalida Comedian Show efirda izlar. Demak azizlar, sekin asta kelgan mehmonlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Nima qilay, yosh bo'yicha tanishtiring. Boy bo'yicha turasizlar. Mayli, bu tarafdan boshlayman. Demak azizlar, qalpoq hajmi ko'rsatuvini hammamiz bilamiz, to'g'rimi? Shu ko'rsatuv ijodkorlari Rahmonali Suropov. Xabaringlar bor, ba'zida san'atkorlar aytadi, men sizni grimda tanimadim deydi. Men naоборот, grimsiz tanimadim sizni hozir. Ancha ozib qoptilar-da. Shuni aytyapman men ham. Qorin qanizmi? Mana qalpoq ko'rsatuvining nomi, bilamiz. Shu nega qalpoq qo'yilgan oti? Kimdir qalpoq qilib qo'yganmi? Yo'q, qalpoq bo'lmasam paypoq bo'lib qolardi-da, o'sha qalpoq yaxshi-ku paypoq. Ha, demak bu qanaqadir o'zini ramziy ma'nosi bor. Ha, biz endi masxara ovoz bo'lib ishlaganmiz sirkda, hozir ham masxara ovozmiz. O'sha shlyapa kiyib chiqardik. Shu shlyapani o'zbekchasi qalpoq bo'ladi deb shu bilan qalpoq bo'lib ketdi. Hammaga yoqadimi bu ko'rsatuv? Xush kelibsiz. Rahmat kattakon. Ha, keyingi mehmonimiz go'zal, ajoyib, latofatli. Bravo jamoasini taniymiz hammamiz, bilamiz. Ajoyib aktrisamiz Shahlo Zoirova, qarsagilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shahlo, xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Siz odam o'shasiz ham ovozingizni qarang, kelishingiz. Anchalik energiyaga boysiz. Shunda mashinada kirib keldilar, ukajonim, menga lokatsiya nima bunaqa tashladinglar? Men bir butun Toshkentni aylanib keldim, deb qoldilar-da, asabiylashib ketibsiz-da sizgina. Asabiylashdim, o'zim tabiiy Yandex-man-da. Ha, Yandex-fonsiz. Chunki men Yandex-ga 15-16 yillik shofyorman. Yandex tashab to'g'ri kelamanmi dedim, adashtirdinglar sizlar meni. Jahlim chiqib ketdi. Bir aylaning Toshkentni ko'ring dedi-da, yaxshilar. Kelin salomlarga chiqyaptilar mana, Doron aka xabaringiz bor. Endi shu kuyov salomlarga chiqmayapsizmi mabodo? Yo'q, hali unaqasi bo'lmadi lekin. Bo'lmadim. Taklif bo'lsa-chi mabodo, endi shunaqa urf-odatlar ham kirib kelyapti. Agar borsam ham, lekin ko'zim yumib yetsam kerak, lekin tasavvur qiling. Maslahatim bormang. Yo'q, bormayman. Bormaysiz. Bo'lmasin ha. Bo'lmasin. Iloyim bo'lmasin. Demak, bravo opamizga, xush kelibsiz. Rahmat. Keyingi mehmonimiz, akaxonimiz, san'atkor, juda ham hit qo'shiqlarni chiqargan mana vaqtida Davron Ergashev. Yoshligimizdan qo'shiqlarni eshitganmiz, bilasizlar. Bilsan ne Mario? Ma, qatta sane Mario, kemiysan Mario. O'sha payt hitlari. O'shanga Davron aka, nimaga hozir mana dona-dona degan qo'shig'ingizni eshitdim, lekin sravnit qilsa agar u qo'shiqlar tempidan pastroq. Paytda ijodkorlar, boshqa ijodkorlar bilan ishlaganmiz, hozir ular Rossiyaga ketgan. Shunaqa ijodkorlar topolmayapman, o'shaning uchun chiqmayapti. Ayniqsa zakonniy degan qo'shig'ingiz bo'ladi. Endi yo'q, endi katta bola ham bo'ldi, kishi demayman-u. Tatar inson yozardilar va shular. Ravil Gimazuddinov, ham Shahnoz. Shahnozdan ham hozir qanaqadir yaxshi narsalar chiqmayapti. Nima deb o'ylaysiz? Yuziga ham aytaman bemalol. Xush kelibsiz Davron aka. Rahmat. Rahmat kattakon, ijodingizga omad. Rahmat. Keyingi ijodkorimiz ajoyib aktyor, Yolg'iz bo'ri degan film chiqdi yaqinda. Shu filmda bosh qahramonni ijro etgan Ma'rufxon Xolmedov azizlar, yo'q-e? Qanday deb sen turaman? Ma'rufxon Muhammedov hazil albatta azizlar, xush kelibsiz. Shu vaqt bo'linglar. Yolg'iz bo'ri degan kino chiqdi. Shu film syujeti haqida ozgina gapirib bering. Men ko'rdim, lekin men o'zingizdan eshitmoqchiman. Qattan bunaqa g'oya keldi. Ko'ribsan-u, sen gapirib berur. Yo, qizuvda uyingizdan eshitdim men. Endi bu Trivad nom bo'lib ketgan, Gollivud, Bollywood, Uzlivud bo'lib ketgan. Uchalasini bitta qilganmiz. Gollywoodni ko'rsanglar, ana shu oy to'lgan payt bo'riga aylanib qolardi. Siz qaysi payt aylanmasiz bo'riga? U ramziy ma'noda yolg'iz bo'ri deb aytiladi. Atak bo'rilar bor o'tdi, hamma o'zi uchun yolg'iz bo'ri deb hisoblaydi, lekin 38 soat bo'ri qidiribmanda kinoda. Lekin yorvoribsiz bo'rini o'ynash. Senga yoqdimi o'zi? Menga tomoshabin degan. O'zing fikring nima bo'ldi? Men fikrim endi, men rejissurada o'qiyman. Hozir kritika qilib ketsam bo'lmaydi.
Lekin tomoshabin sifatida gap yo'q. Maza qo'xladim. Rahmat qarsaga. Rahmat. Rahmat kattakon ijodingizga muvaffaqiyat. Xush kelibsiz. Rahmat, sizga ham. Demak, keyingi mehmonimiz azizlar. Mustafa! Nimay, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Qo'shiqlari bor, bitta parcha qo'yib bering. Yana bu safar kelmadimi? Balki kelganim bilmadimi? Endi bahonalar o'tmaydi, gaplarim foyda bermadimi? Chorsida kutaman degandik, kun ham o'tdi, mana tun bo'ldi. Chechaklar ochilib gul bo'ldi, kutaverib yuragim kul bo'ldi. O'sha qizga aytilganda bu kimga bez ekan, lekin o'sha qiz to'g'ri. Siz borarmidingiz? Siz borarmidingiz? Kelmadi, shuncha kutdi, kelmadi, bez ekan lekin. Menimcha sizga qoyil. Aldab ketganmilar deyman u qizni. Timbo'li chorsiga chaqiribsiz. O'zim chorsida turganim uchun yaqinroq bo'lsin deb chorsiga strelka uraman deganman. Qiz dollarchimi deyman, ha? Yo, o'zim chorsida deyman-da. Ijodingizga muvaffaqiyat. Rahmat. O, bizda ajoyib shoir tashrif buyurganlar. Shuhrat Shams. O'zi Shams degan so'zni qaytdan oldinglar, ha, telefonda ham Shams deysizlar. Shuhrat Shon. Qayta-qayta aytdim. Shuhrat Shon. Shon Shuhrat degan ma'noda. Ya, assalomu alaykum. So'rash qiyin. Ha. Shammi yoqingdi dedi, yorug'lik berdi. Shon emas-da, Shon Shuhrat u yorug'lik. Shon Shuhrat yorug'lik. Ha, inshaalloh, xudo. Shams desang yomonmi masalan? O'zgartiraman. Hamma she'rlarim Shuhrat Shon tahalli sosida ketgan. Yo, shoirlar ham qiziqsizlar. Shuhrat desak bo'lmaydimi oddiy? Rahimov deb qo'ya qolamiz. Shuhrat Rahimov qarsangizlar. O'zgarib ketdi qida. Rahmat, salomat bo'lasizlar, rahmat. Ha, ajoyib she'rlar yozasiz, menimcha. Ozgina parcha aytib berasizmi? Qaysi biridan? Mana shu atmosferaga bir mana shu to'zda she'r to'qib bera olasizmi? Chiroyli mehmon. Shu narsa bo'lishi mumkinligini o'ylab to'qib o'tirdim mana ruchka qog'oz yonimda. Voy, eshitamiz. Bekor bo'lmasin deb chetdan to'g'riladik. Mana qo'limizdan kelgancha o'qib berishga harakat qilamiz. Ko'ngilni shod etuvchi ko'rsatuvlar bor bo'lsin. Komediant bolalariga omad doim yor bo'lsin. Ya, rahmat. Sahnabob chiqishlari efirlarda ko'p ketsin. Tinch bo'lsin zamonamiz, yashasin O'zbekiston, eng ezgu tilaklarni tilab qolar Shuhrat Shon. Rahmat. Biz boshlaymiz. Qarsagilar ostida sahnaga mana shu do'ppili bola Ochilbek Hamidov hamda Jasur Dostonovni taklif qilamiz. Marhamat. Demak, bizda tarix fanidan imtihon. Assalomu alaykum ustoz. Ye, O'rasqulov. Yana keldingmi? Insofing bormi? Yo, bu safar o'qib keldim. Ko'rdik, o'qigan uchun ham 10 martadan beri topshiribsan. 2. Ustoz, bu safar yaxshilab o'qib keldim. Har qanaqa savolingizga tayyorman. Ziqlanib kelganman bu safar. Ha. Tekshiramiz. Bronzadan yasalgan munchoqlar va to'g'nog'ichlar. Nechinchi asr? Miloddan avvalgi 17-chi asr. Ha, to'g'ri. Keyingi savol. Karllar sulolasi asoschisi franklar qirolligini Qirol deb boshqargan. Nechinchi yillar? 768-814 yillar. Imperiyasini. 800-chi yildan boshqargan. Nechinchi rasm Karl imperatorining? 9-chi rasm. Nechinchi bet? 17-chi bet. To'g'ri, keyingi savol. O'zbekiston tarixidan senga hozir Xiva xonligi, Buxoro amirligi, Qo'qon xonligi. To'xta, savolni o'qib olay. O'xsham shart bo'lmay qoldi. Keyingi savol. 1968-yil 27 aprel. To'xta, savolni o'qib olay. Qayerdan topyapsan, O'rasqulov? 10-chi marta topshirishim, domla. Hojmashdan shunaqa savol beraman. 8-chi sinf O'zbekiston tarixidan. 1-chi betini 9-chi qatorda nima deb yozilgan? Dastlab ular baxtni bo'ysundirish yo'llarini izladilar. Nuqta. Ma'lumki, vergul. Undan keyin 10-chi qatorga o'tadi. To'g'ri javob. Qayerdan bilasiz, O'rasqulov? Hey, domla. Siz fanizdan topshiraman deb 10 kundan beri uxlamayapman. Baqirma menga. Chingizxon o'g'li Jorjiga shunaqa degan. Bas qil. Hammurabi qonunlari. Boring qon. Chingizxon Konstantinopol jangi, Nepal Banapark. Tichlar. Yaxshi. To'g'ri javob, to'g'ri. O'zingni bosdi ukam. Spartak bo'lib ketdim, domla. Bo'pti, zachyotkangni ber. Mana, domla. Pul bersang qo'yib beraman. Pul olishga o'rganib qolganman, ber.
Yo'q, ustoz, men baribir o'zimning kuchim bilan yopaman. Menga qara, patriot. Hech bo'lsa 50 ming so'm ber. Menda buncha pul yo'q. Qancha bor? 1400 so'm, yo'l kiraga. Ha. Mayli, shuni ham ber. Yo'q, ustoz, men baribir o'zimning kuchim bilan yopaman. Молодец. Молодец. Men seni sinagandim. Sen haqiqiy halol talaba ekansan. Baraka top. Oxirgi savolim. Tarixda otasi kim? Gerodot. Voy barakalla aqliginam. Onasichi? Butun dunyo tarixini suv qilib ichib yodlab yuboribman-u. Lekin tarixda onasini o'qimagan ekanman, domla. Topolmading, o'ras qolib, ikki qayta topshirasan. Ustoz, ustoz. Hozir sahnaga Shahloxon va Dilshodani chaqiramiz. Yo, improvizatsiya qilamizmi deyman? Menimcha kelishib olgansizlarmi? Kelishib olmadinglarmi? Kelishib oldik. Kelishib oldinglarmi? Demak, bizda ona bola suhbati. Oyjon. O'h qizim. Dunyodagi eng chiroyli, eng aqlli, eng go'zal qizni dunyoga keltirish qanday bo'lar ekan? Bilmadim, bu joningdan so'ra. Chiroyli. Qarang, sochingizga ikkita o'q urmalapti, nega? Nega deysanmi? Ko'zing chashlatirmagin menga. Sallanadi bo'ldi mashinasi. Yo'q. Turishingni qaragin. Chochingni qaragin. Biz unaqa bo'lmaganmiz. Shuning uchun ham bu jom sochlari oqarib ketgan ekan-da, oyijon. O'tir. Ha, bo'pti. Nimaga hozirgi qizlarning hammasi bir xil, labi katta, ko'zlari katta, kipriklari uzun, sizlar davrlarda shunaqa bo'lganmi? Bo'lgan? Ha, qanaqa bo'lgan qizim? Lekin tabiiy bo'lgan. A, yo'q, qanaqa? To'g'rimi, tabiiy bo'lgan. Hozirgi qizlar topgan puliga kosmetologga boradi. Ha, ukolni qildiradi. Men to'g'ri adina oldiga borganman. Yo'q, nima qilgansizlar? Ikki og'iz gapim yetgan. Nima degansiz? E, menga qarang. Nima kirlarni yuvib, ovqatlarni qilib qo'ymadingiz deganimda, qilib bittasini yirdim, haftalab botoks turardi. Tabiiy. Voy! Oyi! To'g'rimi? Haftalab turardi. Yana xolasam yana borardim toppa-to'g'ri adasini oldiga. O'sha payt zo'r edi, o'sha payt. O'sha payt zo'r edi. O'ziga yarasha rohatlari bo'lardi. Albatta. Tenam bo'lardi-yu, men bu taraf. Voy. Jang bo'lardi. Sizda adajonisi. Voy. Dada! Ko'rishmaganimizga ancha bo'ldi. Oyi, kech bo'lib qoldi. Shu desiz yuviladigan ishni ham ko'payib qoldi. Voy qizim, 30ga kirsa ham hali qo'lini suvga urgani yo'q. O'zim yuvib kelaman. Voy, nima deganingiz? Joyingizda o'tiring, siz charchadingiz, kech bo'ldi deb undan ko'rasiz. Kirib, ha, xonangizga kiringda dam oling. Idishlarni esa erta yuvasiz. Mana siz bilan bora bola. Mana ko'rdinglarmi hozirgi qizlarni qanaqaligini? Ko'rdinglarmi? Botoks qilib qo'yaymi? Bir haftaga tabiiy hamma havas qilib yursin-a. Qizim, nima qilganing bu? Hozirgi qizlarning ahvoli bizada unaqa bo'lmas edi. Qanaqa bo'lar edi? Bizada? Soat 6 da turib, hamma zavtriklarni qilib, ko'chalarni supurib, kiyimlarni taxlab, keyin yotardi oyimiz bizani. Ha. Yo'q? Ha. Shunaqa bo'lganmi? Oyi, ha? Shu ajoyib bo'lgan ekan asl davrlarda. Sani qaragin yana, ko'zimga chaqchaydek ko'rsizdan. Xizmat doirasidan chiqib ketyapti ko'zing. Uch bo'pti, oyijon, hazillashdim, to'r bo'pti. Instagramdagi rasmim eskiribdi. Yangilashim kerak, zo'r qilib rasmga tushaman. O'zim tushaman, siz kerak emas. Menga qara, shunday idish tovonlarni yonida tushgan. Yo'q, yumayman men ichlarni. Tez idish tovonlarni oldida tush. Men idishlarni yumayman, tak shu o'z yuvasman, rasmimni o'zgartiraman bo'ldi. To'xtab turmani ham rasm eskirib qolibdi. Ana, aziz ayollar, biz nima qilsak farzandlarimiz ham shuni qiladi. Olman tegi olmachadi. Astag'firulloh, lekin mani bolalar bunaqa bo'lmas. Rahmat. Верю в чудеса, слышу все голоса, они смеются, а ты бой, бой со мной, make some noise, а по факту мы знакомы.
efirda million uchun so'yla ko'rsatuvi. Albatta, albatta, hammaga qiziq. Hozir kim ishtirok etar ekan deb Jahongir Fozilxonov. Tanishlar. Tinchmi? Bilasizmi, million uchun so'yla degan ko'rsatuvda? Aha. Yutsangiz millionga ega bo'lasiz. Qog'ozmi million ko'kidada to'g'rimi? Bizlar kimni bo'ylayapsiz, kanishni so'mda. Agar ko'kida bo'lganimda biznes qorardim-da, ani popkorn, popkorn bodroq, qurt-purt qorardim. Endi so'makan unga ham vrodi kinosi bo'ladi. Million so'mga. Prinsip klipam olamiz ketidan. Qarsakinglar, boshlaymiz ko'rsatuvni. Davom. Xo'p, birinchi savolga o'tamiz azizlar. Yoshlarning eng mashhur guruhi qaysi? Bojalar. Ey, variant o'qib oling. Ha, bu yerda variant bormi? Ey, to'g'ri. A variant. Bojalar. Afruz A variant. Variantni o'qib oling, oxirigacha eshiting. B variant. Bojalar. Bolalar B variant. Eshiting, odamlar ham shoshasiz. C variant albatta bu Viya Marokkan. D variant Benom. Bu yerda bojalar varianti yo'q. Yo'qmi bu yerda? Qarang, o'qishni bilasizmi, yo'q-ku. Bojalar, bolalar. Gruppa bolalar. Nimaga? BBga yaqinga o'shangan. Endi ukam bojalar bolalardi, chunsam yaqindi bir-biriga. To'g'ri javob bolalar edi. Men bilaman-ku ukam. Keyingi savolimiz azizlar, suvning formulasi nima? Kimyoga oid savol-da bu, Jahon aka. Tak, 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 tak. Men o'qiganman deb. Men variant o'qiyman. A variant H2O, B variant F2O, C variant C2O, hamda D variant Q2O. Voy, menda kiyotdi deb bor, men o'z tilimda turibdi ekan, men hozir aytaman yuqorida, men fizika yaxshi o'qiganman deb bilishim kerak buni. Fizika emas, kimyo bu. Baya qarang. Qanday farqi bor? Baya qarang, sizda do'stimga qo'ng'iroq, zaldan yordam bor. Foydalansam bo'ladimi? Bemalol. Alo. Alo. Jo'lo? O, qara 15 ga to'y olding? Oldim. Ha, yaxshi bo'pti. Baya qarang. Ha. Nima bu? Kontaktingizda boshqa odam yo'q? Menda faqat jo'lon bor ekan. Boshqa odam yo'q. Ha, javob bilmasa kallam. U faqat to'yi qaysi chislodagini biladi. Bo'ldi, boshqa narsa bilmaydi ekan. Zaldan yordam olasizmi? Mayli, shunaqa qilinglar. Qaysi variant? So'rang, mana Shahlo opam tanisangiz kerak siz. Yo'q, moro bilasan, men Shahlo bilan ko'p ishlaganman-da, u meni pastayni podstava qilib kelgan-da, chunsam ham men ishona olmayman, chunsam bu yerda hozir meni aqlli odam yo'q, men boya topdim-ku, to'g'rimi? Bu yerda o'zingizda variant bormi? Bor. Nima variant? Fikko, qikko. Unda qashikko. Zaldan yordam bo'lmadi-ku, qashikko qaro. Demak, qabul qilamiz, qashikko variant edi to'g'ri javob. Rahmat. Voy, uka jonim, men aytdim-ku. Keyingi savol bizda, eng chiroyli o'zbek ayol aktrisasi kim? Voy. A variant Luiza Rasulova. B variant Asal Shodiyeva. C variant Dilnoza Kubbayeva. D variant Zarina Nizomiddinova. Boshqa yo'm? E. Men Shahlo yo'q. Shahlo aktrisamilo. Voy, uka jonim, meni klipimni o'ynagan hamma odam aktrisa ukam. Yo'q. Men konfet ishlatmayman. Yo'q. Qanishni ukam. Davay, Shahlo qo'shilu. Shahlo variant lekin. Hozir qanaqa qo'shaman bu yoqqa variantga? To'rtta variant-a? Shahlo. Qalaysan? Bitta turing. Mana variant. 5-chi variant ukam. Ha, Shahlo. Shahlo. Qo'shayman unda. Qo'sh. Atak bu yerda o'zi eng chiroyli aktrisa Dilnoza Kubayeva edi. Uka jonim, menga qaragin, men hozir yaqinda Bog'dod degan ashulaga klip olmanda Shahloni o'ynatyapman. Ha. Sen galamniga tortasan uka jonim. Ha, men klipga olmoqchimisiz? Yo'q, kam, konechno, aytdim-ku, men konfet olmayman ukam. Unda Shahlo opa variant birinchi. Aytdim ukam. Hozir bir minut. Meni ham aynitdingiz. Hozir bir minut. Motor stop turib turdi hozir. Yutdim nima? Ha, 1 million so'm yutdim. Aniqmi? Aniq, aniq. Alo, jona, klip olamiz, ukam, ertaga klip olamiz. Ssenariy yo'q-ku. Uka jonim, bizda klipga ham, kinoga ham ssenariy olmaganmiz, ketidan kino uramiz, ani boyvotcha to'rraveramiz. Uka jonim, rahmat, qarsakinglar, ajoyib ishtirok shu.
Tog'a va jiyan sahnamizlar. Hozir kelarlar. Hozir kelarlarmi? O'zingiz boshlaysizmi? Bo'ldi. Men ketdim unda. Boshlaylik. Demak, hammasi tayyor. Siz go'zal yor, sezib qo'ydim. Sizga ko'ngil qo'yib qo'ydim. Ishqingizda telba bo'lib, xorozimni so'yib qo'ydim. Bu qanday in g'alva bo'ldi? Oshiq ko'ngil telba bo'ldi. Bevafo yor dastingizdan tovuqlarim beva bo'ldi. Assalomu alaykum tog'a. Alaykum assalom, yaxshimisan? Ha, bu yoqlarda nima qilib adashib yuribsiz? Ha, ko'chadan o'tib ketayotgandim, bu musiqa ovozi eshitildi, shunga kelaverdim. San'atga qiziqamanda, qatta musiqa o'zimni tutira olmayman. Bozorga ketayotgan edim. Ha, biz bu yerda syomka qilyapmiz, tog'a. Rasmga tushyapsizlarmi? Ha. Yo'q, yo'q, san'atkorlar yo'q, yaxshimisizlar? Yo'q, sharafat. Men bilaman. Barakalla, barakalla, shoir bolalar. Bo'lim san'atga qiziqaman. Shu san'atga qiziqaman deganingizga, tog'a, o'zim maslahatingiz kerak bo'lib turibdi-da, rosa. Shu bir sevgan qizim bor. Shuni qanaqa ko'nglini olsammikin deb bu yoqdan she'r o'qiyapman. She'rim o'xshamayapti-da. Shunga siz bir ustozsiz. Ha. Ko'pgina qizlar bilan yurgansiz davrida eshitganmiz. Sanam savolni qotirib qo'ydik-ku. Men o'sha qizingga maslahat beraman. Ona qizda tiqilyapti. O'shalarning hammasiga she'riy maslahat beraymi? Ey, zo'r bo'lardi. Ha. Bir gapni aytsam, qizlar qizarmasin, betinglar. O'qishlarni tugatib, niyatlarga yetinglar. Ishbilarmonmi, dehqonmi, bir yigit sovchi qo'ysa, ming'ir-ming'ir qilmasdan erga tegib ketinglar. Bir paytlar bizlarga xotin topish g'am edi. Chunki qizlar o'shanda yigitlardan kam edi. Yigitlar qizni tanlab olmoqda. Kalta yubka, maykachal qizlar ersiz qolmoqda. Shuning uchun chet elni modasini tashlanglar, atlas kiyib, sochi o'rib o'zbekona yashanglar. Aytaqa, qaydat kelaveradi, Shukrat jiyanim mana. Yo'q, qo'yil. Maraymama deganlarcha bor ekansiz, tog'a. Ha, tog'a. Yana qizlarga yoqish uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Ozgina semirish kerak-da. Turishingni qara, gijjang bormi? Nima? Nima desam? Studentman. Ha, talabasan, bechora. Ozgina semirib nima qilsang? Ha, shunga nima qilay? Mana bilasanmi, kim bilganmi? O'zingdan ketmagan. Yaqinda Tyson nimaga keldi-yu, City-ga. Tyson bilan. Ha. City-ga mening tepamdan uy oldi. Daryo. Yoningizdagi uy meniki. Hokimimiz aytdi, tog'a urushasizmi deyuvdi. Ey, albatta urushaman dedim. Endi hokim biladi mani baqvatligimni. Rostdan baqvatman, mana qildi. Bashingizni bo'chilib bitta qo'ygan. To'sib oldi. Endi butun kuchim chap qo'ldaligidan xabar yo'q. Endi bu keyin. Chapaqaymanmi? Tashadizmi keyin? Burnini qirrasini mo'jallab. Mo'jallab turib bitta qo'ysam, kallasini bunoq qo'lini qo'lim o'tib ketib qoldi. Nima qildim bilmayman, tappa tusab qo'ydi. Ozgina o'zimni bilmay qoldim. 6 gacha sanadimda ko'zimni ochib g'ajib tashlayapti, savol doktorlar yotingiz. Hech kim yotmaganmisiz? O'lmaganman, baqat bo'lganman-da. Asl hech kim baqvat bo'lgansiz-da. Televizordan qaytarib berdi. Qarasam, bir urganda maraz uchib borganmanda, ringni devorga tegib, baqvatligimni qara, oshib o'tib ketmasdan yana qaytib ringga yiqilgan. Asl hech kim baqvat bo'lganmanda. Ha. Shu uchun ham bilmagan holda urdirib qo'ygan ekansiz-da. Ha. Sozga qilyapsan. Yo'q, tog'a, aytdim, qo'ydim, tog'a. Ha, o'zi boya qayerga ketyapman dedingiz, tog'a? Ketyapmiz, ketyapmiz bozorga. Bitta o'zingizsiz-ku? Yo, ikkitamiz, ha, xoraz bor mana bitta. Ha, tog'a, bu bozorda nima qilasiz buni? Bozorda sotmoqchiman. Yo, yaqinda ko'ndir bilan urushtiraman deyapsiz-ku, sotib yuborasizmi? Ha, bu jonga tegdi bu. Haligi nima deydi? Uyda 20 ta xotini bor, tovuqlar. Ha. Hammasiga ko'z qisadi. Chamishda. Xorozda, xoroz. G'ozam o'rdak ham bordi, ashlaga ham ko'z qisyapti-da. O'rdakka ham. Ha, chotib yuboraman deb bozorga olib ketganman. Lekin toza, toza dakan tovuqda bu, dakan xoroz. Ha. Ya, ashlaqa ko'z qisar. Ha. Ol. Sotib yuboraman senga, bozorga olib o'tirmayman. Yo'q, tog'a, menga ko'zini qissa men nima qilaman? Ya, qissa qisilib qolmaysan, ol. Sana qara. Buni yana bu xususiyati bor. Mendan nima foyda? Menga nima foyda buni olib? Xususiyati bor. Nima deydi? Yolg'on gapirsa, o'sha zahoti ovozini chiqarib nima qiladi-da? Yo'q, rostdan. Ha, ha. Sinab ko'ramiz. Bildiradi, ha. Isming nima? Ochilbek. Ochilbek.
Ha, doğru, açılı bey ekan. Ha, şu yaşgacha endi baribir 1-2 ta, 3-4 ta kız bilan yurgan bo'lsa kerak, ha? Ya, yo'q, tog'a nima deyapsiz? To'g'risiga bitta ham qiz bilan gaplashmaganman, to'g'ri. Unchalik, unchalik. Ya, unchalik bo'lmadi, hozir to'xtadi. Hali 5-6 ta qiz bilan yurgan bo'lsa kerak. Yo, to'rt, mayli, tan olaman, bitta qiz bilan gaplashgan. Yo, boshidagi ana 5-6 ta qiz bilan yurgan bo'lsa kerak, ha? Ha, xo'p, 2 tasi bilan yurganman. Yo, bilmadim, biladim. Olasanmi? 25 tasi bilan yurganman, bo'ldimi, tog'a? Olasanmi? Yo'q, nima qilaman? Bu sharmanda qilib qo'yarkan, tog'a, odam. Olmasang nima qilasan, boshingni baylantirib, didoring qursin seni. O'zingcha do'ppini kiyib olgani qaraylar, menga o'xshab. Tog'a! Tog'a! Demak, futbol ko'radiganlar bor oramizda. Real bormi, Real fanatlari? Realni odamlar bor. Voy. Barsachilar bor, Barsa. Barsachilar bormi? Yana variant bormi, Manchester? Yo'q, hozir shu ikkita komanda haqida. Biz uchun Realning, biz uchun. Biz uchun. Shuning uchun ham Real fanatlari degan nomerimiz. Qarsagilar. Buning uchun men sahnaga Davron Kalbayevni taklif qilaman. Marhamat. Ko'taring boshingizni, nima qildingiz? Qozilxon kelib qoldi. Sizga ovozi keldimi, sherga o'xshami? Yo, qoyil, gap bo'lishi mumkin emas. Real fanatlari boshladik. Mash taraflardan tutundi. Uchinchi qavat. O chaqir, chaqir. Xotin! O xotin! Qaliza. Ha, dasi? Yana ich bo'ldingizmi? Bugun bizda ikkita xush xabar bor. Ha? Birinchisi o'g'illi bo'ldingiz. Ya, ya, ya. Xotin ikkinchisi. Birinchisi. Ha? Bugun Real yutdi. Yorvardi. Biz yorvardi. Xotining yet bir bolani ko'raylik. Abchiq bitta ko'ray. Mana dadajonisi. Voy! Kimga o'xshaydi xotin? O'zingizga albatta. Voy, o'rta, nimnoshka xatolik bo'pti shu joyda. Xotin, men senga necha marta aytdim, Cristiano Ronaldoga o'xshatgin deb xotin. O'xshatmabdi-lar kelin. Mana qara, o'shda chaqaloqlar bor, Ronaldoga o'xshadiganligimni alishtirib olish iloji yo'q. Pardon qilinglar, pardon. Yo'q, qo'ysiz-chi, dadasi o'zimizni bolamiz-ku, astag'firloh. Kengisiga harakat qilamiz, Ronaldoga o'xshatishga. Mo'lli gap bo'lishi mumkin emas. Menga qara, otini nima qo'ymoqchisan? Konechno, Cristiano Ronaldo qo'yamiz, o'rta. Cristiano qo'yasan. Xotin, xot, uzr. Kelin. Hop. Ronaldo qo'yarkanmiz otini, nima deysiz shunga? O qo'ysiz-chi, o'zimizni o'zbekcha otlardan qo'ymasin. Ay, qarang xotin, o'zimizdan terma jamoa o'ynamaydi-yu. Siz bo'lsa o'zbekcha ism qo'ysang, o'zbek terma jamoasi, masalan, Odil deb qo'ysang, butun umr boshing egilib yuradi, bilasan? Bilaman. Barsadagi Messi qo'yganim tuzuqroq, o'rtoq undan ko'ra bor-u. Lekin Messi qo'ysang, gapdan uchirib yuboraman seni. Hazillashdim bu. Gapga qo'shmaysiz. Ey, ke, men ham zo'r ideya keldim. Aytingiz, sizlarga ham aytingiz, zo'r ideya. Zidane qo'y. Va o'rtoq kalu. Zato, kal bo'lsam-da kalla qo'yadigan trener bo'ladi. O, zo'r. Zo'rmi? Zo'r. Xotin! Oy, assalom. O'g'limiz zoti bugundan boshlab Zidane. Zayniddin Zidane. Bo'ldi, tushundim. Bo'ldi, tamom. Endi yuvamiz. Yuvamiz. Choyxona sandan. A. O'g'ilchangga kichkina Zidanni formasidan olib kelib beraman. Bo'ldi. Bo'ladimi? Ketdi, oy, may qarri. Hozir hammaga qiziqdi, o'zimizni yosh terma jamoa bor-u, 23 yoshdagilar. Ha. Ular ham yaxshi ketyapti, orasidan ism tanlasang bo'lmaydimi? Voy, yomon kalla qo'yding bor-u endi. Voy, nimaga? Ko'rmadingmi oxirgi o'yinni? 3 talikka ham kira olmadingmi? Ular ham kalla qo'ydimi? Ha, qo'ydi. Eldor Xo'ja Qurbonovni taklif qilaman, ajoyib stand-up eshitamiz. Qarsanglar! Barchaga yana bir bor xayrli kech. Bugun to'g'risini aytsam, o'zim haqimda gapirib bermoqchiman. Yoshim 27 da, bo'ydoman, hali uylanmadim. Sababi shu donishmandlar aytganidek, chiroyli, aqlli va boy qizni hali uchratganim yo'q.
qidirishda davom etaman, lekin bunaqa trivadnon qizni topishi o'zi bo'lmayapti. Qizlar bor, chiroyli, aqlli, lekin puli yo'q. Buna qizga to'g'risiman keragi yo'q. Yana shunaqa qizlar ham bor. Aqlli, chiroyli, puli bor. Lekin bunaqa qizlarga mani keragim yo'q. Juda ko'p uchrashuvlarga 4 yil sam chiqdim. Endi uchrashuvda bilasizda juda ko'p qiziqarli holatlar ko'p bo'ladi. Qizlarim meni uzoqdan ko'rib, mana chiroyli kelishgan bolani baxtli qiladigan inson ya mana emasman deb shunday taksiga o'tirib ketgan paytlari bor-ku, umuman bo'lmagan. Sababi men har doim uchrashuvlarga kech qolib kelardim. Chunki chiroyli bolalar har doim uchrashuvlarga kech qolib keladi. Bu gapimdan keyin ba'zi qizlarimiz, mana o'tirgan qizlarimiz ensasi qotdi. Hurmatli qizlar, biz ham sizlardan xuddi shu gapni eshitganimizda bizani ensamiz qotmaydi deb o'ylaysizlarmi? Shuning uchun bu gapni boshqa ishlatmanglar, iltimos. O'tirib, bunday gaplashgan qizlarimni eslasam, ular men bilan gaplashishni boshlagandan keyin hammasini baxti ochilib, erga tegib ketishni boshlagan ekan. Keyin o'zimda bir g'ayri tabiiy kuch borligini sezib qoldim. Bunday o'ylab qarasam, bu hali hech kim qo'l urmagan biznes reja ekan. Kechasi bilan o'tirib, biznes rejani yozib qo'ydim. Hattoki bor, reklamani qanaqa olishni o'ylab qo'ydim. Reklama kadrda chiroyli, kelishgan modeller bir aktyor bola paydo bo'ladi. Ya'ni men shunda kadrga qarab yaxshi yer topa olmayapsizmi? Sizni ersizlik muammosi qiynayaptimi? Unda er firma sizning orzularingizni ro'yobga chiqaradi. Kel, mijoz bo'l va buni o'zingda sinab ko'r. Tanlovda adashma. Qalbaki er firmalardan ogoh bo'ling. Keyin yaqinda bir urf-odatda o'zimizniki qilib olishga erishdik. Hurmatli erkaklar, bu bilan barcha erkaklarni chin qalbimdan tabriklayman. U ham bo'lsa, bu kelin salomi shunda o'zimizga to'g'rilib, kuyov salom qilib oldik. Bu yoqqa to'g'ri yo'ldamiz, adash kerak emas. Shu ayollardan olib qo'yadigan yana ikkita narsamiz qoldi. Agar o'sha ikkita narsani olib qo'ysak bo'ldi. Birinchisi, bu idishda ola yuvish uy ishlari bilan bolaga qarashni o'rganib olsak, bu borada ham ba'zi erkaklarimiz ancha uftlar oshib qolgan, bu aniq. Ikkinchisi, eng asosiysi, bu ayollardan bu tug'ishni o'rganib olishimiz kerak. Ana bo'ldi, undan keyin o'sha 6-sinf tarixidagi matriarxat davriga birga qaytamiz. Ya'ni ayollar hukmronligi davriga. Bolla, qaytmaylik shu davrga. Iltimos, biz yaxshi yashayapmiz ellar aka, zo'r davr hozir. Bu albatta hazil. Albatta erkaklar erkakligicha, ayollar ayolligicha qolgani yaxshi albatta. Deb. Deb o'zimizni shunaqa ovuntirib tursak, hurmatli erkaklar, bu yoqqa oz qoldi. Hammasidan qutulamiz. Ishonaveringlar. Keyin uyda o'tirib, bola chaqaga qarab, uy ishlarini qilib, bu tepakal xotinlarimiz ishdan kelishini kutib o'tiramiz. Sizlar bilan Eldor Xo'ja bo'ldi. Rahmat katakon. Demak, Ochilbek Hamidov, Jasur Dostonov qarsagilar. Bizda operatsiya jarayoni. Marhamat, tomosha qiling. Hop, operatsiyamiz muvaffaqiyatli yakunlandi. Doktor, har doim bemorlarga boshqacha mehr berib operatsiya qilardingiz, bu safar qo'l uchida qildingiz. Qarindoshlarni ko'rdingmi? Ha? Soppayib turishdanmas. Birontasi mehr bermadi. Yo senga berdimi? Hech narsa bermadi. Mehrga yarasha mehr bo'ladi ukam. Doktor, bir narsa bo'lib qolsa-chi? Bir narsa bo'lib qolsa bizni oltin so'z qutqaradi. Qaysi u so'z? Endi qo'ldan kelgancha harakat qildik-da. Deysan. Ha, yaxshi bo'lib qolsa-chi, doktor. Unda ham oltin so'z qutqaradi. U oltin so'z qaysi? Endi qo'ldan kelgancha harakat qildik-da. Deysan. Yaxshi ham shu so'zingiz bor ekan, doktor. Bu bemorga umuman kasalligi to'g'ri kelmaydigan dorilarni yozib berdingiz. Endi pastda kinayn aptekasida buni kasalga to'g'ri keladigan dori bo'lmasa nima qilay? Qayerdan olay? Berorardim. U ham mayli, doktor. Ba'zi paytlarda bor-u, shunday bir narsalarni tizib berasiz-da, aptekadan olasiz deb berasiz. Bu nimasi? Bu bizning sekretni kodimiz. Qanaqasiga? Shunday tizib aptekagacha beraman, o'tmaydigan dorilarni sotaveradi. Ha, doktor. Tezroq kirib bemorning holidan baribir xabar olib qo'yaylik. Buncha shoshasan, ha? Buncha shoshasan. Biz doktorlar hech qachon shoshmasligimiz kerak. Qancha kuttursang, shuncha qadring baland bo'ladi.
Ha, shuning ham tez yordamdagi hamkasblarimiz shoshilmasdan tezda borar ekanda. Albatta, shoshilgan qiz erga yolchimas, ukam. Ha, doktor, masalan, bizni mana shu shifoxonamizda chet eldan keltirilgan juda ham ko'p texnologiyalar bor, to'g'rimi? Salafanidan ochilmagan chang yosyapti, nimaga ishlatmaymiz? Jim, jim. Odamlar eshitib qolmasin. Tuya ko'rdingmi? Yo'q. Bu mavzuga qaytdim. Xo'p, bo'ladi. Siz ichgansiz? Ha, ichganman, ichganman. Yo, Gippokrat qasamini. Uni ham ichganman. Ha, shunga hozir bir koronavirus degan bir yomon virus tarqalganmish. Ha? Xitoyda nechta odam o'lib ketayotganmish. Shunga bizda davo bormi? Ya, bor. Mana kenayn aptekasiga shunga mos dorilar bor. Ya, dunyoda davosi topilmadi. Bizda davosi bormi? Bor, bor. Kenayn aptekasiga tushasan. Xo'p, issiriq degan dori bor. Shuni hammasini sotib olgan. Ha, bo'ldi doktor, bo'lmasa men tez tushib hamma joyga issiriq tutatib yuboray. Hammasini sotib olaman doktor. Ha, bor, bor. Imtiyozni ko'tarib kel. Xo'p. Alo, xotin. Ana o'tmayotgan sirimiz bor-ku. Shuni hammasini sotib yubor. Hozir klient boradi. Mana shunaqa virus tarqalganda sotib olsak, savdomiz yurishadi, xotin. Baraka topinglar. Zo'r bo'ldi, rostdan. Ko'rsatuvimiz o'z yakuniga yetdi va sizlar bilan keyin ko'rsatuvimizda uchrashguncha xayr, tashrifingiz uchun rahmat. Bagim yorum, bagimda gullar yorum. Senin sevginda, menin sevgimda dillarimiz yayrasin, yayrasin. Hamma bilmasin yorum, aqlingni yig'gin yorum. Arazlaringni va nozlaringni sen yig'ishtirgin.